dinamik orol yoxud mini kapsulali Realme smartfoni rasman taqdim qilindi. Assalomu alaykum. Ustech kanaliga xush kelibsiz. Apple o'zining iPhone 14 Pro smartfonlarini dinamik orol bilan taqdim qilganida u barcha smartfon ishqibozlarida, ayniqsa Android egalarida qiziqish uyg'otdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shundan so'ng Android smartfonlari dinamik orol tirqishini o'zlashtirdi. Xiaomi CV2, Xiaomi 13 Lite. Qolaversa Android smartfonlari uchun dinamik orol funksiyasini beruvchi qo'shimcha ilovalar ham chiqarildi. Ammo ular orasida tabiiy dinamik orol xususiyatiga ega Android smartfoni yo'q edi va Realme bu bo'shliqni to'ldirdi. Realme kompaniyasi o'zining Apple iPhone 14 Pro smartfonlaridagi dinamik oroldan ilhomlangan smartfoni Realme C55 modelini taqdim qildi. Garchi smartfon tirqishi uzunchoq oval shaklida bo'lmasa ham, yumaloq selfie kamera teshigining ikki yon tomonlari ma'lumotlarni ko'rsatish uchun shunday shaklda kengayadi. Xitoylik kompaniya buni mini kapsula deb ataydi. Ma'lum bo'lishicha, Realme'ning mini kapsulasi batareya oz qolganligini, batareya quvvat olayotganligini, internet trafik sarflanishini, qadamlar soni va boshqalarini ko'rsatib turadi. Biroq megabayt sarflanishi va qadamlarni sanash hozircha mavjud emas. Ular keyinchalik yangilanish bilan qo'shiladi. Realme C55 smartfoni o'rta sinf a'zosi bo'lib, u Helio G88 chipsetida, Android 13 ga asoslangan Realme UI 4 versiyasida ishlaydi. Siz uni 6128 talik yoki 8256 GB'lik xotira variantlarda topishingiz mumkin. Agar doimiy xotira kamlik qilsa, uni 1 TB'gacha microSD karta bilan kengaytirib olsangiz bo'ladi. Qurilma 5000 mAh batareyaga ega va uni 33 watt tezlikda zaryadlashingiz mumkin. Ta'kidlash joizki, bu quvvatlanish tezligi Realme C seriyasidagi smartfonlar uchun yangilik bo'lib, bu 18 wattdan yaxshi o'sish desa bo'ladi. Realme C55 tashqi tomonda o'rta sinf smartfonlarga mos ekrangi bilan ta'minlangan 672 dyumli Full HD Plus ekran 90 Hz yangilanishni qo'llab-quvvatlaydi va 680 nit maksimal yorug'likka chiqa oladi. Qolaversa barmoq izi skaneri ekran ostida emas, u qurilma yon tomonidagi smartfonni yoqish tugmasiga integrallashtirilgan. Smartfonning mini kapsula bilan ishlaydigan selfie kamerasi 8 megapiksel, orqa tomonda esa 2ta 64 megapikselli asosiy va unga qo'shimcha portret kamera sensorlarini ko'rishingiz mumkin. Qo'shimchasiga smartfon 3.5 mm naushnik uyasi va NFC xususiyatlariga ega. Realme C55 smartfoni Indoneziyada sotuvga chiqarilgan. Bunda smartfonning 6128 talik xotirali varianti $160 atrofida. 8256 talik varianti esa $195 atrofida taklif qilinmoqda. Smartfon tez orada Yevropada ham taqdim qilinishi kutilmoqda. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.